Assalomu alaykum, hurmatli vatandoshlar, hurmatli mahalladoshlar. Man bir murojaat bilan iltimos qilyapman. Toshkent shahar, Yashnobod tumani, Tolariq ko'chasida Abduvali Baxtiyor murojaat bilan murojaat qilaman. Mana bir qo'shni bizani uyimizni ro'parasida, mana qarshisida 2019-yildan beri bizlar bilan ancha tortishib, biz ruxsat noroziligimizsiz bizlarni ancha anaqa qilib, uyimizga ham kirib, to'polonlar qilib, mana shu yerda ancha yildan beri noqulayliklar keltiradi. Iltimos, sizlardan murojaatim, shu mahallamizda ozgina sal bo'lsa ham eshigimizni oldini mana shunaqa nimalar qilib tashlaganiga man shu murojaat bilan murojaat qilmoqchiman. Ko'rsanglar bo'ladi, mana ancha hamma yoqlar. Mana uyimni o'zi, yashash xonadonim, mana o'zim shu yerda 54 yildan beri shu yerda yashayman. Mana shu kreditga olib, mana o'zimda beshta farzandim bor, beshta farzandim bilan mana shu xonadonda yashab kelaman. Tirikchiligimiz shu. Bularni ham kreditga olib, kreditga qilib qilyapmiz. Endi man uyimizni oldida mana shunaqa narsalarni mana kechasi bilan tashlab ketadi. Necha yildan bizga ancha noqulayliklar keltiradi. Uylantirmagan bolalarim bor. G'alati, mana ko'rsanglar bo'ladi. Mana bu yog'i mana Tuzikovka bozor, mana bu yog'i mana ko'rdinglarmi, mana vannalar. Endi mahallani ko'rgani kelishadi, ko'rganda ham bir vannalarni ko'rishadi mana yo'l yuzida. Bu o'zi bu yerda yashamaydi, narsalari uyimni oldida. Mani uyim buni narsalariga qorovulxona vazifasini bajarib kelayotgani bilan barobar. Lekin mana shu yerda yashayman o'zim. Yashash xonadonim oldida. Endi mana bu yerda to'g'ri kelmayapti mana. Bu yerda mana hammasi, mani nevaralarim bor, kelinlarim bor uyda. Bular mana shu yerda o'tirib olishadi. Ancha noqulayliklar keltiradi. Nalog to'layapman deydi, nalog shuncha yerga qanaqa nalog to'laydi. Mayli, nalog o'zini yo'liga, lekin mani o'zim yashayotgan xonadonim oldida mana shunaqa narsalar qilib tashlash mumkinmi? Yo'q, bunga kim prokuraturaga murojaat qildim, mahalla raisiga ham murojaat qildim, portalga ham bordim. Hech bir ish natijasi yo'q. Hammasi sovuqqonlik bilan qarashadi. Mahallaga borsam, mahalla o'zini o'rni yo'q, o'zi mahalla o'tirgan joyi. Mana ko'ringlar o'zinglar, mana. Odamni xursand qiladigan emas, bu faqat g'azablantiradi. O'zi bu yerda yashamaydi, boshqa joyda uyi bor, shu yoqqa ketadi. Oldin mana shu ko'chamizda, mana shu mahallada yashardi bizdan. O ichkarida turadi, 10 uy narida. Lekin mana bu narsalari mana hamma mana bizani uyimizni ro'parasida mana. Bu yig'ishtirib tozalab olmaydi. Mani aybdor qilaveradi. Mana ko'ringlar o'zinglar. Mana bugun endi 3 yanvarmi? Hammasi mana shunaqa nimalar qilib. Necha yildan beri o'tiradi mana. 2019-yildan beri. Mana bu yil 8 yil, 8-yilga ketyapti. 8 yildan почти 7 yil mana. Mana buni ham romi ham mana shuniki, mana yetmagan joyiga mana shu qo'yib qo'ygan romlarini mana ko'rsanglar mana. Endi mana shu itlar mana ko'rganinglardek mana bu yoqlarga endi ba'zan ro'para таможня. Mana palatkashilari ham qo'shni degan bola endi qo'shni shunaqa bo'ladi. Mana shu birovni eshigini oldiga mana shunaqa qilib o'tirish mumkinmi? Ko'ringlar o'zinglar. Bundan ko'rsatayım ben o zaman. Mana. Yo'l yuzida. Mana. Odamni xursand qiladigan narsa emas-da bu. Nafsim qo'ni qo'shnilar bir tinga olmaydi, вообще hurmat qilmaydi. Hurmati mana shu. Mana hurmat qilgani, hurmatga loyiq ishlarni joyiga qo'yib o'tiribdi mana. Bozor qayerda-yu, o'tib mana eshigim oldida, mana yashash xonadonim oldida, mana uyim mana. Manikiga ham mehmonlar keladi, boshqa keladi. O'tgan ketganlar keladi. Mana ham mana hozircha endi bugun bayram munosabati bilan bozorimiz ham hozir bugun dam oladi endi. Ertadan Xudo xohlasa shanba. Endi kechqurun bir ko'rsatay dedim. Mana 7 yildan beri mana shunaqa baraxolka mana. Ko'chani yuzi bo'sha. Mana ko'chani yuzida mana shunaqa qilib tashlagan. Mana meni uyim mana. Mana shu yerda man 54 yildan beri yashab kelaman. Mana 5 ta bolam bor. Nevaralarim. Mana erta kunduzimi qaysi kuni kelsanglar ham mana ko'rasizlar. Menga juda ko'p tuhmatkorlik qildi. Nuqul tuhmatkorlik qilaveradi. Men ruxsat bermaganman mana shu uyim oldida. Bu bilan urushib, to'polon qilib, men o'zim yashash xonadonimga kirib, uy hovlida baqir-chaqirlik qilib, bizani qo'rqitib, mana o'shandan beri mana shunaqa qilib necha yildan beri o'tiradi mana. Eshigim yo'l oldida. Birinchi berktalar 4-sektorga qarashli mana Yangi Qo'rg'on mahalla. Keyin ko'chamizga ham bir martagina chiqindidan olib ketadigan keladi, bo'ldi. Qolgan ikkinchisiga kelmaydi mana ko'chamizga. Mana shu men o'zim hovlim mana shu. Yillar beri yashayman. Bu yerlar qanaqa bozor o'rni bo'lmagan, bu o'zi bozor qilib tashkillashtirib olgan o'ziga. Buni ham hozir bir o'zi emas, bu yerda ko'pchilik bilan o'tirishadi. Buni anaqalari ko'p, tarafdorlari ko'p buni. Участковый ga ham gapirgim kelmayapti. Участковый ga borib gapirsam, участковый qilmaydi. Mana necha yildan beri qilmagandan keyin, bajarmagandan keyin man majbur bo'ldim mana shu telefonga olib ko'rsatib. Portalga borganim bilan foydasi bo'lmayapti. Xalq qabulxonasiga ham borsam ham foydasi bo'lmadi. 15 kunda ko'ramiz deydi. Mana 15 kun degani 7 yil bo'ldi. Mana 7 yildan beri mana shunaqa ahvolda. Man qizimni to'yini qilgan paytimda ham mana shunaqa, man o'zim boshimni ko'tarolmadim, to'g'risi. Mana shu yerda mana bunaqa qilib olib o'tirdim. Mana necha yildan beri mana. Qo'shni deymiz, qo'shnigarchilikni bu ahvoli mana bunaqa. Kim o'zini uyini oldida mana shunaqa vannalarni qo'yib qo'yib mana o'tirishi mumkinmi? Shunaqa narsalarga ruxsat bormi o'zi? Mana bu temir baza РСУ. Buyog'i endi mana metro borganda metro. Mana o'zinglar ko'rib olasizlar qanaqa ahvolda. Shunga ozgina baho berasizlar degan umiddaman. Bir kelib bir qiziqinglar. Mana man kerak bo'lsam mana shu hovlidaman, mana shu yashayman, mana ismim Baxtiyor. Mana shularni o'zim mana kreditga olib. Man buni просто uyim oldida bo'lgan sababi, man bolalarim uylanmagan, o'g'illarim bor hali. 30ga kirgan, voyaga yetmagan qizim bor bu yerda hali. Bu o'zi bu yerda yashamaydi, mana shunaqa qilib mana o'tiradi mana eshigim oldida. Judayam yomon holat bu. Yaxshi deb bo'lmaydi buni. Mana man haliyam sal mazam yo'q. Gaymaritim bor, o'sha miyalarim og'riydi hozir. Ancha yildan beri bizga judayam noqulayliklar keltiradi. Mana. Endi yo'l nariga bu yerda mana. Mana bu yoqda o'zini ham yana bitta do'koni bor, bozori biqinida mana tashqarida. U yerda ham tegishli o'zi qaraydi. Keyin mana bu yoqqa ham qaraydi mana. Bu yoqlarni ham mana shunaqa vannasanni mana.